Balig'ini 25 XL размер i. Xullas, Instagramda hammani azoblayotgan akani oldiga kelganman. Aka, assalomu alaykum. Sizni ko'p ko'rganmiz, lekin ismingizni bilmaymiz. Ismingiz? Ismim Fozilxon, aka. Besh akanni, manimcha, Instagramda yuzi bo'lsangiz kerak, aka. Hamma sizni ko'p taniydi. Endi videolaringiz ko'p ko'riladi, hamma ko'p taniydi sizni, aka. Xo'p, aka, do'konda adashmasam sotuvchisiz. Sotuvchiman. Bu yerda sizlarda premium narsalar ekan ko'proq. Xo'p, eng qimmati qancha, eng arzoni qancha, aka? Aka, bizda eng qimmat degan narsa yo'q, hammasi o'ziga yarasha bo'ladi. O'zi tabiatan baliq mahsulot o'zi qimmat hisoblanadi. Chem mol go'shti, to'q go'shtiga qaraganda qimmat narsa. Ayniqsa O'zbekistonda. Ayniqsa bizada, to'g'ri, chunki bizada dengiz yo'q, aka, dengiz yo'liga hisobiga qimmat chiqadi. Да, aka. Xo'p, bu yerda necha xil mahsulotlar bor, aka, примерно? Man ko'ryapman, juda ko'p narsalar bor ekan. Mahsulotimiz ham, aka, to'g'risi aytaman, sonini bilmayman. Son sanog'i yo'q deng. Son sanoq, chunki balig'imiz assortimenti o'zi ko'pda, aka. Chunki kuniga almashaveradi bizada, kuniga yangi kelaveradi, kuniga statistikani o'ynayveradi bizada. Konkret bitta son yo'q bizada, aka. Chunki aslida bizada anaqani baliq, daryoni balig'i и okeanni balig'i. Misol, okeanni baliqlarini приблизительно sanab berishim mumkin. A anaqanikini, daryonikini aniq tiniq fakt yo'q, chunki har kun daryodan chiqqan baliq bizga keladi, konchinadan chiqadi. Да, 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 да. O'shaning uchun aniq tiniq fakt hali sanab ko'rmaganman. Xo'p, o'sha mashhur uzun go'shingizni kilosi nechi pul, aka? Uni o'zi. Eng Agar olmoqchi uzununiki bo'lsangiz. Hozirgi paytda 550 ming. 550 so'm kilosi. So'mniki. So'm baliq, aka. Да, gap yo'q, aka. Hop, bilmaganlar uchun, aka Qatortoldagi Besh akani filialida ishlar ekanlar. Boshqa yoqda ishlamaysiz, shu yerda ishlaysiz faqat, to'g'rimi? Aslida man shu yerda o'tiraman. Ha, да. Chunki bizani asosiy ildiz joyimiz mana shu bo'lgan. Topasiz. Да, да. Boshida ishni boshlaganmiz, mana shudan boshlaganmiz, mana shu yerda o'rganganmiz, mana shu necha yildan beri mehnat qilamiz. O'rgangan joyimiz shu, aka. Да. Gap yo'q, aka, ishlaringizga rivoj. Bundan ham ko'proq tanilib, savdoylar yaxshi, barakali bo'laversin, aka. Rahmat, aka, charchamaysiz. Sog' bo'ling. Gap turing, aka. Ha.